Ba'zi bir tadbirkorlarga murojaat qilmoqchiman. Bizlarda mijozlarimiz boshqa bir brokerlik kompaniyalar tomonidan ularga brokerlik kompaniya ochish, ya'ni treyderlik maqomi berib o'ziga jalb qilish kuzatilyapti. Vaholanki ular yana bizlarga, ya'ni brokerlik kompaniya bo'laroq bizlarga murojaat qilyapti. Mana shu holat bo'yicha bizlarga brokerlik ko'rsatib bering deb murojaat qilyapti. Lekin men buni xato deb hisoblayman. Mijozlarga birinchi navbatda ular bu sohani bilmasdan turib, bu kasbni bilmasdan turib, ularga brokerlik kompaniya ochib berish o'tkir pichoqni ishlata bilmaydigan insonga pichoq berishdek gap hisoblanadi. Agar buni noto'g'ri foydalansa, bu bilan qo'llarini va o'ziga jarohat yetkazishi mumkin. Siz brokerlik sohasida bu bilimni, kasbni egallamasdan turib, sizga ochib bergan brokerlik o'rni qilib bergan ba'zi bir brokerlik kompaniyasi yoki bir birjasi siz bu narsani noto'g'ri ishlatishingiz mumkin. Birinchi navbatda bu bo'yicha men tavsiya qilaman. Bu soha bo'yicha malaka oshiring, o'qing kurslarga, keyinchalik bu kasbni brokeringizga yoki o'zingiz davom ettirsangiz bo'ladi.